Assalomu alaykum azizlar, sog' omonmisizlar. Oqshom vaqti. Toshkent telekanalida jonli efirda Toshkent teleloyihasi. Biz nima uchun bugun xonadoningizning mehmoniga aylandik? Chunki biz bugun ko'ngillaringizga malham bo'lishni chin dildan istayapmiz. Yana bir karra barchangizni loyihamizda xush ko'rdik. Assalomu alaykum Abdulla aka. Assalomu alaykum. Alaykum. Abdulla Said Kamolov bugungi ko'rsatuvimizning aziz mehmoni gipnolog Gipnoterapevt. Gipnoterapevt va psixolog 10 yillik tajribaga ega bo'lgan mahoratli amaliyotchi psixolog. Shundaymi Abdulla aka? Xuddi shunday, to'ppa-to'g'ri. Va bilasizmi, amaliyotchi psixologlarning asosiy yo'nalishlaridan biri bu qo'rquvlar bilan ishlash ekan. Shundaymi yoki men yanglishyapmanmi? Yo'q, yo'q, to'ppa-to'g'ri, mutlaqo haqsiz. Va Abdulla aka, bilasizmi, olimlardan biri shunday deb yozgan ekan, qo'rquv shu vaqtgacha hech bir insonni qutqarmagan ekan. Mutlaqo to'g'ri desak bo'ladi. Aynan hozirgi vaqtga juda ham dolzarb mavzu. Aziz hamyurtlarimiz ham buni o'zligi ham bilishadi. Hozir juda ko'pchilikda bu qo'rquv bor. Aynan 2020-yildan keyin, koronavirusdan keyin bu qo'rquv narsa juda keng tarqalib ketdi. Demak, xastalik ta'sir qilgan bu narsa. Albatta, albatta. O'sha payt ham shifokor olimlarimiz ham ta'kidlashdi, ya'ni qo'rquv bilan birga keldi bu epidemiya. O'sha paytda ma'lum bir rivoyat ham yuruvdi, esingizdami? Shahardan tashqarida ketayotgan inson bir nima deydi, bir xilqatni uchratadi. Qo'rqinchda, sen kimsan, sen vabo kasalima, qancha odam olib ketasan? 5000 ta odam olib ketaman. Haligi odam aylanib qaytib kelsa, 15000 ta odam vafot qilgan. Haligi kasallikni topadi, sen 5000 ta deding ko'rsa, men 5000 tasini oldim, qolgan 10000 tas qo'rquvdan ketdi deydi. Qo'rquvdan ketdi. Xuddi shu narsa haqiqat bor ekan bu narsa, epidemiya paytidan qo'rquv qolib ketdi-da, juda ko'p bo'ldi. Aslida qo'rquv doim bo'lgan, kuchaygani buni darajasi. Bundan masalan 20 yil, 30 yil avvalgi holatlar olsangiz, bunaqa holat deyarli yo'q edi. Oxirgi payt juda ko'payib ketdi va aynan nimaga gipnoterapiya, regressiv gipnoterapiya usuli aynan shu qo'rquvlarni ketkazish uchun mo'ljallab o'ylab topilgan, ixtiro qilingan yo'l ekan. Qarang, va juda ham bir samarali usul. Ya'ni bitta gipnoterapevtning seansi oddiy psixologning seansiga ko'ra bir 5-6 marta foydaliroq. Foydaliroq, kuchliroq ta'sir. Kuchliroq ta'sir. Kuchliga ega, to'g'rimi? Ha. Abdulla aka, keling, agarda qarshi bo'lmasangiz, bugungi Toshkent teleloyihasini aynan qo'rquvlar borasida biz fikrlashamiz bugungi ko'rsatuvimizda. Azizlar, bizlarni jonli efirda kuzatmoqdasiz. Albatta, psixologimizga savollaringiz bo'lsa, vaqtdan unumli foydalaning va teleekranlaringizda ko'rsatilgan raqamlarga qo'ng'iroq qiling. Ularni eslatib o'tamiz. 71 kodi bilan 244-0141. Shuningdek, Abdulla aka, bizni ijtimoiy tarmoqlar orqali kuzatish imkoniyati ham bor. Telegram, YouTube va Facebook ijtimoiy tarmoqlari orqali va Toshkent telekanalining barcha rasmiy demak tarmoqlari orqali bizni kuzatish va bizga savollarni yo'llash imkoniyatingiz bor. Hozir esa qisqacha reklamani ko'rib olamiz. Marhamat. Azizlar, mana qisqa reklamani ham o'tkazib oldik Abdulla aka. Demak, bizda ilk qo'ng'iroq egasi bor ekan. Keling, avval muammoni bir eshitib ko'ramiz va so'ng mavzuda davom etamiz. Assalomu alaykum, siz jonli efirdasiz. Marhamat. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Marhamat, savolingizni berishingiz mumkin? Psixologimga savolim bor edi, mana stress holatlardan qutulish uchun nima qilish kerak? Mana hayotda ba'zi odam stressga ko'p tushadiki, bir muammo bo'lsa, qanaqadir bir katta muammoda tuyulaveradida, odamga bir muammo uchrasa hayotda. Ketidan qo'rquv keladimi? Muammoni o'ylaganingizda qo'rquv? Xuddi shunday bo'ladi. Yashang. Qanday qo'rquv? Rahmat, barakalla. Hozir efirda javob beramiz. Qarang, aynan siz bilan gaplashgan mavzuyimizni. Qarang, stress har xilda, aytaylik, katta xursandchilik ham stress. Ha, yoki katta bizga xursandchilik ham stress. Xursandchilik ham albatta stress. Shunaqa deyiladi. Organizm shunday qabul qiladi, demak. Chunki bu me'yorda yashayotganingiz qanday? Ertalab turdingiz, choy ichdingiz, ishga bordingiz, kechqurun keldingiz. A bu yerda qandaydir yo bir ijobiy bir voqea bo'lyapti yoki salbiy. Bular aytganda, demak, salbiy voqeada inson o'zini qanday tutishni bilmay qoladida, sarosimaga tushib qolar ekan. Sarosimaga tushganda shunda insonni o'zini o'ziga bo'ladigan bahosi pasayib ketar ekan bu qalbda.
o'zimizni o'zimizga bo'lgan bahoyimiz, ya'ni uddalay olmayman, qila olmayman. Ha, misol uchun men hozir televizorga kelmoqchi bo'ldim deb, menda yo'limda probkalar bo'ldi deb, men bora olmay qoldim deb, nima qilishni bilmay, o'zimni o'zim yomon ko'ra boshlayman-ku. Ana shunda xuddi o'sha stressni inson bu juda ham yomon narsa deb qabul qiladi. Nimaga? O'ziga bo'ladigan munosabat salbiy bo'lib ketar ekan. Sen uddalay olmayapsan, sen qo'lingdan kelmayapti, mana ulgurmaysan, landa ursan, balobatlar deb inson o'zini ichini shunaqa yomon so'zlar bilan murojaat qila boshlaydi. O'shancha aytgan bo'lardimki, o'zingizga bo'ladigan munosabatni yo'qotib qo'ymang, ya'ni juda ham past baho bermang. Bizga xato qilishga ruxsat berishingiz kerak. Ya'ni siz o'zingizga ham, atrofdagilarga ham albatta xato qilishga ruxsat bering. Biz o'rganishga kelganmiz va juda ham qattiq qoralab yormang o'zingizni. Xuddi shu munosabat boshqalarga ham bo'lishi kerak. O'zimizni ham yaxshi ko'rishimiz kerak ekan va boricha qabul qilishimiz kerak. Mana sizga maqsadga o'tdingiz, to'ppa-to'g'ri o'zingizni baribir yaxshi ko'rishingiz kerak. Men aytaman, bolaga bo'ladigan munosabatni o'zingizga qilinglar, deyman. Onani masalan 1 yoshli chaqaloqqa go'daga qanaqa munosabat? Qorni to'ydirdi, tagini tozaladi, uxlatib qo'ydi. Yarim soatdan keyin kelsa bola tagini bejab qo'ydi deylik. Nima qiladi ona? Yig'lab yotib chaqaloq. Urishadimi uni? Men hozir yarim soat oldin senga beruvdim, toza qildim deb urishadi. Yo'q, uni oladi, tagini yuvib, yana ovqatlantirib, yana uxlatib qo'yadi. Muhimi mehr bilan. Mehr muhabbat. Onalar uchun bu xuddi shu munosabatni o'zingizga qiling. Ha, siz xato qilgandirsiz, ha, epla olmagandirsiz, ulgurmagandirsiz. Lekin siz o'zingiz bilan o'zingiz to'g'ri ulguncha bilasiz, birgasiz. Demak, o'zingizga o'sha bolalarga bo'ladigan mehr muhabbatingizni yo'qotib qo'ymang. Mana shu asosiy bo'ladi hozir. Inson eng avvalo o'zi bilan do'stlashib olish kerak ekan-da. Albatta, albatta do'st bo'lganda. Lekin bilasizmi, Abdulla aka, hamma ham o'zini boricha qabul qila olmaydi, chunki komplekslar bor deymiz. Shuning uchun ham bizga bormiz-da. Agar hamma o'zini qabul qilib olganda, ruhshunoslar ishsiz qolib ketardi. Gipnoterapiya degan bir ilm fan kashf qilinmasdi. Aynan qarang, mana hozir mavzuyimiz sekin shunga o'tyapti. O'zimizga bo'ladigan munosabat yomon bo'lganda qo'rquvlarning eng asosiy mashiki. Nimaga? Inson ikki xil munosabat bor, Madina xon. Tashqarida mana siz bilan gaplashib o'tiribman, sizga yaxshi munosabatda mana. Agar inson, aytaylik, kimdir yomonlik qilgan odamga tashqarida yaxshi gapiryapti, lekin ichida uni ko'rgani ko'zi yo'q, otgani o'qim yo'q, shuni yomon ko'raman. Ong ostida u o'lim tilab qo'yar ekan, o'zi bilmagan holda. Bu ong ostini qoidalari, koinot qoidalari. Xuddi shu munosabat o'zimizga. Agar men o'zimni turgan yurganda ham yaxshi kiyinib yurman, ovqatlanaman, lekin ichimda agar o'zimni yomon ko'rsam, xuddi o'zimga o'lim tilagandek bo'laman. Shu yerda qo'rquv ishga tushar ekan. Nimaga? Bizani ruhimizni his qilar ekan. Bizani ruhimizni ong ostimizni bilar ekan. Biz nimanidir yomon ko'ryapmizmi? Oxiri borib o'lim tilanayotgan. O'shaning uchun ichkarida o'tirgan ruh qaltiray boshlaydi. Xuddi kelayotgan xavf-xatarni tashqaridan kelyapti deb ko'rsatar ekan. Aslida xavf-xatar bizani ichimizda. O'zimiz o'zimizga damni o'lim tilab qo'yganmiz. Deyarli hamma mijozlarda bo'ladi. Azizlar, bu bor narsa. Qanaqa mijoz kelmasin, qanaqa bir muammo bo'lmasin, o'zingizni o'lganim yaxshi edi deb aytganmiz, ham ha, anchadan beri shunaqa deyman. Undan ko'ra o'lganim yaxshi. Все, bo'ldi. Mashina yetdimi? Ichkaridagi qo'rquv yana ham kuchayadi. Yana bir xonada bir o'zi qolishga qo'rqadi, ko'chaga chiqishga qo'rqadi, rulga o'tirishga qo'rqadi. Sharmandali holatlar bo'lishi mumkin. İşte, uyda do'stlar bilan, to'g'rimi, tanishlar bilan. Bu qo'rquvlarning bitta qismi, ikkinchi qismi bor. Сразу agar aytursa, darro achinish bilan afsuslanishlar. Bu bizani xalq maqollarimizda bor, bilasizmi bu narsa? So'nggi pushaymon o'zingga dushman. Mana mashini keng qilib tahlil qilsa, nimaga? O'tib ketgan voqea hodisalarga biz achinib, afsuslanib qo'ysak, biz kelajakka, hozirgi va kelajakka beriladigan energiyamiz hammasini o'tmishga otib yuboramiz. Va o'sha bo'lib o'tgan voqealarni o'zgartira olmaymiz-ku. Biz unga qarshi chiqa boshlaymiz qalbimizda. Afsuslanish aytaylikda, men anunga ulgurmay qoldim, buni shuni qilsam bo'lardi, attang attang, o'zimni kechirmayman, ula ulgunimcha shu yerdan bo'ldi, o'sha energiya orqaga ketyaptimi, unga hozirgi vaqtga va kelajakka yashashga energiya, kuch quvvat yetmay qolar ekan. Qarang, ana shu qo'rquv keltirib chiqaradi, achinish va afsuslanishlar. Buni qanday bartaraf qilish mumkin? Endi buni bartaraf qilish uchun ruhshunoslarga murojaat qilish kerak. Именно regressiv gipnoterapiya usuli. O'sha insonni biz ko'zlarini yumgan holda o'tmishga qaytaramiz. Tasavvurda o'tmishga qaytib, o'sha qila olmagan narsalarga afsuslanishini qayta-qayta afsuslantiraman. Bir 20-30 marta o'sha yerda yashab o't. Ya'ni o'sha holatni yashab o'tadilar, qayta yashab o'tadilar. Не прожитые эмоции deyiladi. Oxirgacha yashab o'tilmagan emotsiyalar bu. O'sha achinish bilan afsuslanishni o'sha joyda o'tkazib qaytib kelsa, inson bir yengil bo'lib qoladi.
و عبدالله چیم یونگل بوب قال دیه نم اقل دیز دیشاد و اون من آلگن اوش بیت مجازی نه اشلش کس ده قنچه وقت صرف لنه بری یارم ایک ساعت گیتاد بری یارم ایک ساعت یکرم همین یارم ساعت من ترجمه خاله نمه دن قنقه خلاصه لچکر واسم بری یارم ساعت ده بلاس من دینا خواهیم اشلگنده بو قلب آن ناست بلن اشلگنده شونه قنگ بو آغر میخنت صبح لنر که منو چون مز مجاز اوچون مجاز بر یارم ساعت چرچپ کلده ارده چه کبچیلی ده شنقه خود ده بار بر آل ساعت یر چپ که گنده چرچپ کلده مجاز کزلردن گرنده خالت دن لبشه بوشش کلدم ده ترنگلش که گن انسان خلقه سلبی امودسالر چکب گید کنن که بوشش اوتر کلده عبدالله گه اومن نف برمگن خالت لره بگم اومن تاثر بولد خلال مگن انسان لره البته البته بونه که انسان لر اوشه آچلش که تیار ایم اسم یا که مطلقا اینکار قلده ما رد قلده ما اینکار قلده رد قلده بونه سبب ده ایچکی غرور دیگن نرسه بار انسان لده بو تاثر قلش انسان لده بلامز جده هم تور لره خوب 8 میلیارد آدم بود 8 میلیارد خارکتر باش لان ارسه ده من بله من دیدگن آدم بولد بو کبر برینچ بلگسی کن خرین من بله من حق من حتی پسیخولوگ کلیب اوزن حقیقی نه اثباتلی باش لید و یقین دیم بولی شوند که مجازم کلیم معمولا قلیلی کلیم بوسل قلیلی اصول کوب معلوم اون قلیلی هیچ کسی نقبل قمی ابتدا انسان یوق دیده یوق ممکن ماست یوق بونیان قمی معمولا قمی من مدرسه ما قلمی قمی ما لایت ماست معمولا نرسه پس چیش که خب کت کت این کلی کت تلین قلیلی یا اونی هم قمی من بلا من ناتور نرسه ده بو کبر گه بار تقل ده قیصر لیک دیم این چی که قیصر لیک روز چه ده ما دیده نوترین پاتسازنکل نه گردی نه دیده آن آستی کبر دیلر آدم از بل مگن حال ده کبر کت قلیت کنه سیز میده اونا که آدم گه سیز کبر گی کتی هفسز ایت کنه قمی هفسز چه یا من کبر ده مست من ده مشین ده ترور ده تاثر قلامی ما اوزر من خولم گتره ما سیز راز بوما سیز کنه قلب سیز یختر مگه آقات ده سیزگی هیچ که مجبور قلبی درال میده براسم عبدالکی شورنده برنه سعیده بود مخشیدم بزن بوجال لرمز قلده تربیه تاب کیمز aytardilar eng yomoni insonda bu kibr dedilar agarda kibringni sindirmoqchi bo'lsang buni oson usuli bor shunchaki mehmondorchilikka borganingda yoki qo'ni qo'shningga chiqqanda yoki hattoki kundalik tarzda uyingda o'sha hamma uyga kirib ketganda hammani oyoq kiyimini tartibga sol egil oyoq kiyimlarni ol va to'g'irla shu egilib oyoq kiyim to'g'irlanganda ham kibr bir pog'onaga To'g'ri. Bizni bu joylar bizga shunday o'rgatishgan. Hatto bir ulamoni shunday bir qilingan ishlarni eshitganman. O'sha bir joyda ma'ruza qilib, haydovchilar bilan mashinada kelayotganda boshqa joyda iltimos qilib to'xtatganlar o'sha ulamo va yarim soat kirib yo'qib ketganlar. Hali chiqqanlaridan keyin haydovchi so'ragan. Uzru, lekin boya siz u yerda ma'ruza qildingiz. Hozir bu yerda ham ma'ruza bormidi desa, yo'q deydi. U yerda ma'ruza qilayotganda odamlar menga shunaqangi qaradiki, men ichki kibrim ko'tarilganini his qildim. Xo'p, bu yerda nima qildingiz desa, keyingi joyga kirib, men hojatxonani tozalab chiqdim degan ekanlar. Kibrni sindirish uchun. Bu bo'lgan voqea hayotimizdan olingan. Ana endi qarang, shu yerda kibr ikki xilligini hisobga olish kerak. Madina, oddiy kibr agar inson o'zini yuqori olsa, men hammadan zo'rman, men aqllimman. Hammadan bilmayman chiroyliman uddaburonman bu oddiy kibr biz aytamiz ikkinchi tur bor agar odam o'zini boshqa odamlardan pastga ura boshlasa man aqlli emasman man uddaburon emasman man lattaman lapashangman qo'limdan hech narsa kelmaydi bu ham kibrga kirar ekan bu ham kibr albatta bu kibrni ikkinchi turi shunaqa odamlar aytadi man kibrga kirmaganman to'xtang eng uddaburon odam emas kim u desam manman deydi O'zbekistonda yo'q bunaqa odam deb so'rayman, ataylab so'rayman. E'tirof etadi. Yo'q, yo'q, deydi, shunaqalar bor. Yo'q, menda kallattasi bo'lmasa kerak deydi. Qani tepalikka chiqing deb chiqaraman haligi odamni tasavvurda. Tepalikda turibsiz, turibsizmi? Ha, turibman. Endi maqtaning, mallattaman deb maqtaning deyman. Maqtanadi haligi odam. Ancha maqtanadi. Bir payt pastdan o'zini ko'rib qoladi-yu, darrov pastga tushadi. Yo'q, to'xta, to'xta. Mendan battarlar ham bo'lsa kerak deydi. Mana sizga kibr, qarang. عبدالله که بز جانلی فردامز و بزن تماشا قلیاتکن مخلیس لرمزگی یعنی بر کره تلفون رقم لرمزنی اسلات بوتامز 71 کود بلن 244 01 41 سیزده امکانیت بار البته پسیخالاگیک معمولار اینگزنی مخارتلی پسیخولوگ بلن خال اتش امکانیت اینگز بار بو امکانیتن البته قولدن بای برمسلیک لازم و اجتماعی تر مخلیر آرقالی خم بزگی سوال یولش اینگز ممکن عبدالله که و اجتماعی تر مخلیر مزن خواست کزده دیگن برسیک بزگی بر سوال گلیبت نازم خاندن فرزندن مطلقا کتاب اوخشنه استمایده قنده قلسم بالم قولگی کتاب آلده دی بیازبتلر juda zo'r savol hozir juda ham ko'p qarang bitta ikkita variantda javob bersak bo'ladi avvalambor
inson agar bilimlarni birinchi o'ringa qo'yib qo'ysa, sal bizda shu noto'g'ri yo'nalish bor-da, bilimlarni, kitobni biz birinchi o'ringa chiqarib qo'yamiz-da, odamlar orasidagi qalbni, mehr-muhabbatni ikkinchi, uchinchi o'ringa tushirib qo'yamiz. Noto'g'ri yo'nalish ekan-da, bizani o'lmaydigan ruhimizni, qalbimizni birinchi o'rinda turish kerak. U yerda esa mehr-muhabbat bo'lish kerak. Va ona, ota farzandi o'qisa ham, o'qimasa ham uni yaxshi ko'rishga majbur qalbidan. Da ustida urushib turishi mumkin, talab qilishi mumkin. Shu o'rinda kelganda yana bitta narsa bor. Agar ota-ona bolam faqat o'qimishli bo'lsin, faqat ziyoli bo'lsin, bir zo'r martabalarga erishadi shu orqali deb o'ylab boladan talab qilaversa, o'qimishli bo'lishi. Bolada shuni teskari mexanizm ishga tushar ekan. Ya'ni nimani isbotlaydi bola? Men o'qimasam nima, meni yaxshi ko'rmaysizlarmi deydi, o'qimay qo'yadi. Bola qocha boshlaydi o'qishdan. Va qaysar bo'lib qoladi. Qaysar bo'ladi. O'zi bilmagan holatda shuni qila boshlaydi. Men aytaman, qo'yib yuboringlar. Mana shu bola aravachi bo'lsa ham baribir yaxshi ko'rasiz, bolangiz-ku. Voz kechasizmi? To'g'ri. Ana shuni odamlar anglaganda ota-ona bola asta-sekin o'qishga o'zi qiziqa boshlaydi. Mana bu bitta tarafimi? Ana endi. Bu bitta usuli, to'g'rimi? Ha, bir usuli. Ana endi hozir juda ham ko'p bir nima savolki, qanaqa bolamni tilga o'rgatsam? Ingliz tili, xorij tili qanaqa o'rgansiz? Men aytib, siz o'zingiz bilasizmi? O'zingiz o'rganasizmi tilni? Yo'q, men bilmayman-da, o'sha bolam o'rgansa. Siz o'rganmayotgan bo'lsangiz, sizda qiziqish yo'qligini bola ko'rayotgan bo'lsa, bola qiziqmaydi. Bolaga nimandir o'rgatmoqchi bo'lsangiz, oldida o'tirib o'sha kitobni o'zingiz o'qing birinchi. O'zingiz yotoqlik. O'zingiz o'rnak ko'rsating, shundagina bola qiladi. Ya'ni bolalar ota-onalarni gap-so'zlarini, xatti-harakatlarini va ichki emotsiyalarini qaytarar ekan. Taqlid qilib birga-bir qaytaradi. Aslida farzandlar biz aytganimizni emas, balki qilayotganimizni takrorlashadi, to'g'rimi? Va ichki emotsiya. Ha, shuni aytaman, agar siz o'zingiz kitob o'qimayotgan bo'lsangiz, bolangizni kaltaklab kitob o'qiysan desa, o'qimasligi mumkin. Chunki otam o'qimayapti. Xuddi haligi sigaret chekishi ham xuddi shunaqa, bilasizmi? Sigaret chekayotgan ota bolasiga chakmaydi deydi, u sigaret chekib turibdi. Bola chakmaydimi? Yo, otam chekayapti deydi. Chekadi ham. Ha, ajoyib tarbiya usullari bor ba'zilarda. Va Facebook ijtimoiy tarmoqi orqali yana bir savol kelibdi Abdullaga. Farzandim haddan ziyod telefonga rujuq qo'ygan, nima qilsam bo'ladi uni telefondan qaytarish uchun? Bu men nazarimda bu aktual mavzulardan biri, to'g'rimi? 90% ota-onalar shu savolni beradi. Men hammalarga aytaman, azizlar, hozir nima ko'p bizada IT mutaxassisligi, masalan o'sha million dasturchi degan bir katta loyiha boshlangan. Dasturlashga beringlar bolani. Telefon dasturi, kompyuter dasturi yoki ularni texnik sozlash, tuzatish, ta'mirlash, aynan o'sha telefon bilan, kompyuter bilan o'sha sohaga beringlar, shogirdlikka beringlar, yonida yursin. Telefonmi qiziqyapsan? Ma'lumot o'yin o'ynaydi, o'zing o'yin yaratishni istaysanmi? Bu juda qiziq-ku, telefonda dasturlab o'yin yaratsa bo'ladi-ku. Ajoyib savol. Haqiqatda bu taklifni bermaymiz biz. Ha, men o'shanga aytaman, boringlar. Men o'zim o'g'limda shunaqa bo'ldi. Shuning uchun aytmoqchiman. O'g'lim o'sha sinovdan o'tdi. Ha, albatta, kompyuterga qiziqa boshladi. Qayerga boradi bu kompyuter esidan kompyuterxonalar? 14-15 yoshga kirganda o'qib ketadi. Uyga kompyuter olib keldim. Men uyda o'yna, nima o'ynasang. Ke kompyuterga qiziqishing bormi? Ha. Darro kompyuter kurslariga berdim. O'sha maktabda o'qib yurganda qatniy boshladimi? I keyingi o'qishni ham biz bosim qilmadik ota-ona. Yo'q. Nimani xohlasam bola? Men tele dasturlashni xohlayman. Aynan o'sha dasturlash. O'sha sohaga berdik, o'shani o'qidi, keyin inslarni ham kirib bitirib, hozir dasturlovchi bo'lib ishlayapti xolos. Va daromadlari? Juda yaxshi daromad. Juda yaxshi. Chunki moddiyat ba'zan ko'p narsa hal qiladi, to'g'rimi? Dasturchilar juda yaxshi pul topadi, bizdan ko'p pul topadi. Demak, buni chorasi bor, to'g'rimi? Albatta, o'sha sohaga yo'naltiringlar. Uni telefon, hozirgi bolalar telefon bilan katta bo'lyapti. Qanaqa quldan qo'ysam deydi. Yana bitta zo'r qilib bo'lmaydigan amaliyot aytaman. Sizlarni ota-onalar qo'lingizda bormi smartfon? Bor. Deyman, bor. Sizlar o'shani tashlaydi, knopkachani telefonga o'ta olasizlarmi? Nimaga endi sizlar bolalar o'tirish kerak? Sizlar hammanglar smartfonda o'tirasizlar, bola knopkachini telefonda. Siz o'ting, ota-onaga aytaman, siz o'ting knopkachiniga. Keyin bola sizdan ko'rib, "Men ham knopkachini o'taman" desa, to'g'rimi? Qanaqa bo'ladi? O'rnak bo'laylik, to'g'rimi? Ha, yashang, ular o'ta olmaydi ota-ona. Hammaning ishi, mana ham ishim, siz ham ishingiz faqat telefonda. A nimaga bola ko'rib turib, nimaga u telefonni o'ynamaslik kerak? Abdulla aka, chindan bizda yana bir qo'ng'iroq egasi bor ekan. Marhamat, eshitamiz. Assalomu alaykum, siz jonli efirdasiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Avvalambor mutaxassisimizga kattakon rahmat. Berayotgan takliflari, berayotgan ko'rsatmalari uchun. Mening savolim quyidagicha, biron bir vaziyatga tushganda kuchli qo'rquvga tushib qoladi odam. Misol uchun, kutilmagan vaziyatda qo'rquvga tushib qoladi yoki biron bir ish qilishdan oldin katta qo'rquvga tushib qoladi. Shuni qanaqa yengsa bo'ladi o'zi?
rahmat savolingiz. Juda ham zo'r dolzarb savol bo'ldi. Hozir juda ko'pchilikda bor bo'yotganda, avvalambor o'zingizga qo'rquvga ruxsat berasiz. Aziz ham yurtlar ham elga maslahat bergan bularni tavsiya. Avvalambor o'zingizga qo'rquvga ruxsat bering. Men qo'rqishim mumkin, menga mumkin. Bu o'zingizga bo'ladigan munosabatni darrov yumshatasiz. Bu tabiiy jarayon, to'g'rimi? Tabiiy, lekin aynan ruxsat bo'lish kerak. Bu tabiiy, tabiiy deb o'tirish bilmadimmi? Qarang, mana bolangiz qo'rqib ketsa nima qilasiz? Darrov quchoqingiz bag'ringizga bosasiz-da, bolajonim, men borman, men borman. Ha, sizni ichingizda xuddi shunaqa bolajon o'tiribdi, sizni ruhingiz o'tiribdi. Menga mumkin, qo'rqishim mumkin. Ha, to'g'ri aytyapsiz, tabiiy jarayonda qo'rquvga ruxsat berdingizmi? Ana endi qarang, bu yerda energiya haqida gap ketadi-da. Insonning qalbida pomalchanyu deydi. Qonun, koinot qoidalari bo'yicha mehr muhabbat va minnatdorchilik o'tirish kerak. Agar sizni qalbingizda mehr muhabbat kamroq bo'lsa, qalbingizni resursi pasayadi. Ya'ni hayotingizda bo'ladigan dabdurustdan o'zgarib ketgan hayot vaziyatlariga siz qalbingiz bilan qamrab ola olmay qolasiz, energiya kam bo'ladi, shu yerda qo'rquv keladi. Mehr muhabbat kam, ya'ni mehr muhabbat berish kammi yo olish kammi? Unisi ham, unisi ham kam bo'ladi. Unisi ham, unisi ham. Aytaylik, borliqqa, o'zingizga, atrofdagi odamlarga mehringiz kammi? Bunday odamlar o'zini ham seva olmaydi-da. O'shaning uchun bularni oldin aytardim, bilasizmi, xuddi hayotga bunday ramka orqali qarashadi-da. Mana mana shu ramkaga sig'adigan narsani qarashadi. Ramkadan tashqariku hayot sig'maydi-ku, to'g'rimi? Albatta. Qayerdadir ketyapsiz, nimadir kimdir haligi bolli paqildoq tashadi oyog'ingizdagi, poq qilib ketdi, siz kutmayotgandingiz. Agar qalbingizda mehr muhabbatingiz ko'p bo'lsa va hayot har xil vaziyatlar bo'lishi mumkin degan ichingizda ruxsat bo'lsa, siz unda qilasiz-da, ketaverasiz. Yo'lingiz davom etasiz. Agar sizda yo'q, hozir tinchlik bo'lish kerak, xotirjamlik bo'lish kerak, yo'l tekis bo'lish kerak, hech kim oldindan chiqmasa, poq qilsa siz yuragingiz yomon bo'lib qolishi mumkin o'shatda. Ya'ni arzimagan narsa ham katta ta'sir qilishi mumkin. Siz atrof muhitga har xil voqealar bo'lishiga ichingizda ruxsat bermayapsiz. Sizni qalbingiz torayib ketgan bo'ladi. Yurak toraydimi, nima degani? Yurak toraydi, bu mehr muhabbat kam degani. Demak, qalbga mehr muhabbatni ko'proq joylashtirishga harakat qilish kerak. Bu nima? Bu yashayotgan hayotingizdan, taqdiringizdan, qismatingizdan qanoat hosil qilish kerak, minnatdorchilikni o'rganish kerak ekan. Tushunarli. Rahmat. Javoblar uchun bizda esa navbatdagi qo'ng'iroq egasi bor. Assalomu alaykum. Jonli efirdasiz. Marhamat. Eshitamiz sizni. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum. Xush ko'rdik. Sizga bir savolim bor-da, shu 9 yoshli o'g'lim bor. Juda ham telefonga o'ch. Iloji bo'lsa shu o'yinga kirib ketgan. Hozirgina shu savolga javob beruvdik, aziz tinglovchi. Siz ayta qoling, eshitmayapman. Marhamat, savollarni. Marhamat, bering savolingizni. Keling, savollarni. Savolim shunday iboratki, shu bola nima qilmaki shu telefondan uzoqroq qilsam? Shu hayotga qarabsiz, men o'zi yoshim ko'pdi. Shu uyim joyim desa shu bola. Necha yosh farzandingiz? 12 yoshga kirdi. Xolajon, farzandingiz necha yoshdalar? 19 yoshda. 19. Rahmat, 19 yoshda ekanlar. Mayli, yana javob qaytaramiz. Menda juda ham ko'p bu holat bo'ladi. O'zim jonli efirli o'tkazganimda Telegram ilovasida xuddi shunaqa holat bo'ladi. Bir savolni ketidan eshitmasdan, javobini eshitmasdan savol berishadi. Telefon sohasiga o'sha bolani bering. Telefon ustachiligiga, shogirdlikka bering. Pulsiz bo'lsa ham 1-2 oy yursin, yarim yil yursin. Telefonni qiziqyapsanmi, o'ynayapsanmi? Bor, telefon ustasiga shogirdlikka tush. Telefonni dasturlash bor, telefonni sozlash, ta'mirlash ishlari juda ko'p. Jiddi bo'lmasa oynasini almashtirish. To'g'rimi, korpuslarni, ya'ni telefon sohasiga bering o'sha bolani. Va Abdulaka, shunday psixologik holat bo'lishi mumkinmi? Deylik, shu borliqdan uzilib, mutlaqo o'sha virtual olamga kirib ketadi. Virtual hayotga kirib ketadi. To'ppa to'g'ri, bu bilasizmi, mana shu kompyuterlar chiqqanda aynan shu holat juda ko'p kuzatildi. Nimaga? Virtual olamda o'sha PUBG deysizmi, har xil o'yinlar, haligi Mortal Kombat balobatlariga nimaga? U yerda hayotda muvaffaqiyatga erisha olmayotgan bolalar u yerda muvaffaqiyatga erishib qoladi. Kimlandir o'ldiradi, o'yinlarni yutadi, pobeditlarni yutdim degan g'olib bo'ladi-da, u yerda o'zini hurmat qila boshlaydi. Demak, bundan nima xulosa chiqadiki, bu bola real hayotda o'zini o'ziga bo'lgan mehr muhabbat kamligi, o'ziga bo'lgan hurmat kamligi. Demak, ota-onani noto'g'ri munosabatini qurboniga aylanyapti bu bola. Ya'ni, bilasizmi, manaqa deyman-da ota-onalarga, agar bolani ota ham, ona ham shartsiz sevib turishini bola his qilsa, ortida ikkita tog' turganday his qilar ekan. Bu bola hayotda jamiyatga juda ham kerakli, manfaatli inson bo'lib yetishadi. Nimaga? Chunki meni sevishyapti, men sevgiga loyiqmanmi? Demak, bola o'zini sevar ekan. Agar yo ota, yo ona qattiq qo'llikni juda ham oshirib yuborsa,
yoki teskari variant bor. 7-8 yoshgacha juda ham ko'p erkalatishadi, katta bo'lgandan keyin ukasi tug'iladi-yu, bo'ldi seni erkalatmaymiz, u keyin tug'ildi. Haligi bola o'zini hech kim kerak emasdek his qiladi. Yoki o'sha birdaniga uzilib qoladi mehrdan. Yoki o'sha qattiq qo'llik bilan katta qilingan bola ham xuddi shu holatga keladi. Bilasizlarmi azizlar, bular keyin bir 10-15 yildan keyin bizga mijoz bo'lib keladi, chunki haligi men hech kim kerak emasman degan hissiyot chiqib keladi. Nima demoqchiman? Demak, ota-ona mehrini yetarli, me'yorda, chiroyli ravishda bermagan bo'lsa, bola o'zini kerakli his qilmaydi, o'zini kerak emas deb, men hech kim sevmaydi, men sevgiga loyiq emasman degan bitta hissiyot bilan yashaydi va virtual o'yinga kirganda u birdan muvaffaqiyat qozonyapti. O, men bu yerda kerak ekanman. Bo'ldi, boshi bilan mukkasi bilan kirib ketadi. Yana o'sha mehr muhabbatga taqalyapti, qarang. Eng arzoni ham, eng qimmati ham mehr. To'g'ri Abdulla aka. Bizda yana bir qo'ng'iroq egasi bor. Bugun yurtdoshlarimiz ancha faol, ularga tashakkurlar aytamiz. Marhamat, eshitamiz sizni. Alo, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. O'g'lim 16 yoshda. Unaqada telefonga, o'yinga mukkasidan ketgan emas. Kerak-kerak narsalarni psixologiya o'bu to'g'risida yaxshi narsalar o'qiydi. Lekin qaysi kasbni tanlashini hali ham bila olmayapti. O'shanga maslahat bersangiz dedim. Bu tabiiy holat, savol juda ham ajoyib. Men masalan o'zim ham bilmasdim. Bu juda ham tabiiy holat. Bola balog'at yoshiga yetib, hatto undan o'tgangacha ham 10 marta, 15 marta fikrini o'zgartirishga haqqi bor. O'shaning uchun biroz o'ziga tashab qo'yish kerak. Bu bolaga normalmi shunda? Normal holat. Nimagaligini aytaman, chunki bola hali yosh, qadam endi hayotga 16 yilgini yashadi-da. U qalbi nimaga qiziqadi? Bolalar juda ham o'zgaruvchan. Madina o'zi ham bor. Ha, to'g'ri. Bir kuni shifokor bo'lganimiz kerak-da. O'zgarib turadi. Men aytaman 17-18 yoshgacha qo'yib beringlar bola. Sportga boraman deydi, san'at bo'laman, nima deydi, san'atkor bo'laman, ashula aytaman yo shaxmatchi bo'laman deb. Ha, bolam bo'laqo, kel, senga shuni qo'llab-quvvatlash kerak. U to'garakka boraman, bu to'garakka. Yana shunaqa narsa borki, mana numerologiya bo'yicha siz ham Madinaning xabarlari bor. Shunday insonlar bo'ladi. Men o'zim shunaqaman, 4 raqam chiqadigan. Ya'ni umr davomida qidiradi o'zini. Umr davomida qidiradigan, ya'ni bir 10dan 1 aholi soni shunaqa bo'ladi. Mana masalan o'sha psixolog bo'lib yetish kunimcha bir 10 ta 15 xil kasblarni o'zgartirib tashlaganman. Balki shunaqadir siz bolangiz. O'shaning uchun bolani qattiq urishish kerak emas, qattiq tergash kerak emas. Bolam nimani xohlasang, o'sha sohada biz seni qo'llab-quvvatlaymiz. O'shanga boraver, harakat qil. Bu yerda bilasizmi, eng asosiy narsa xalqqa xizmat qilishni o'rgatish kerak. Ya'ni ota-ona o'ziga xizmat qilishni o'rgatib bolani xalqqa xizmat qilib halol non topib yeyishni o'rgatish kerak va o'sha xalqqa xizmat qilishda o'zi ikkinchi darajali o'zi maza qiladigan soha bo'lishi kerak. O'zi maza qilsin, o'zi zavq shavq olsin. Lekin hozir bilasizmi, mana shu narsa o'rin almashgandek, hozir faqat o'sha xalqqa xizmat emas, pul bo'lib qoldi. Daromadli kasbmi-kan? Noto'g'ri yo'nalish. Mutlaqo noto'g'ri yo'nalish. Buni oqibatida pulga cho'qinish bo'lib qoladi, ya'ni inson qalbi bilan pulga sajda qilib qo'yadi. Bu juda noto'g'ri. Men o'zim ham xuddi shundan o'tganman. O'sha yoshligimda, kichkinaligimda pul bo'lsa bo'ldi ekan. Haligi noto'g'ri maqolalar bizani juda noto'g'ri yo'nalishga. Pul bo'lsa changalda sho'rva. Mutlaqo noto'g'ri. Yo'q, pul emas. Qalbingda mehr-muhabbating bo'lsa changalda sho'rva bo'lar ekan. Qalbingda mehr-muhabbating bo'lsagina sani ishing yurishadi. Ya'ni qanday borliqni sevishing kerak, o'zingni sevishing kerak va atrofdagi xalqqa mehr muhabbatli bo'lish kerak. Buni asosi nimada? Xushfe'l, xushmuomalalikda va albatta boyiga aytgan narsam xalqqa xizmat bo'lish kerak. Xalqqa qilayotgan xizmatingdan o'zing maza qil. Mana bizani kasbimiz nima? To'g'risini aytaman, gapirish yaxshi ko'ramiz. Jurnalistlar, o'qituvchilar, psixologlar rosa gapirish yaxshi ko'ramiz, lekin shu xalqqa manfaat keltiradigan narsalarni gapiramiz, shundan zavq olamiz-ku. To'g'ri. Agar biz shundan zavq olmaganimizda biz xalqqa yaxshi bir manfaatli inson bo'la olmasdik va shuni oxirida 3-4 o'rinda turish kerak pul. Pulni birinchi o'ringa qo'yib qo'ymanglar. Mana kasbga borsang zo'r pul topasan, buni borsang zo'r pul topasan. Yo'q, o'zing nimani yoqtirasan, ana shu yerga bor, biz seni qo'llab-quvvatlaymiz. Tushunarli. Abdulla aka, shunday ko'zga ko'rinmas to'lqinlar chiqadi deyishadi-ku insondan, to'g'rimi? Qanday to'lqinni chiqarsa, shunday to'lqinlar unga qaytadi, to'g'rimi? Mana sizdan hozir juda ham ijobiy to'lqinlar taralyapti, hattoki teleekranlar ortidan o'tib tomoshabinlarimizga qadar yetib boryapti. Bizda yana bir qo'ng'iroq egasi bor, marhamat, eshitamiz. Assalomu alaykum, jonli efirdasiz, marhamat. Assalomu alaykum. Savolim shundan iborat edi, ehtimol. Men farzandlarni nima qilsak, tarbiyada nimaga ahamiyat qilsak, mehnatsevar bo'lib, farzandlarimizni o'zi yaxshi ko'rib,
onajon, otajon deb mehnatga qanaq qilib tarbiyada nimaga e'tibor qilsak bo'ladi, mehnatsevar bo'lish uchun. Rahmat, sog' bo'ling. O'zlari ham kutyaptilar, menimcha shu mehnat. Rahmat, sog' bo'ling. Chun bolalaringiz kattadir-ku, balki ozgina kech qolgandirsiz-ku, lekin baribir savolingizga javob beraman. Haligi Mo'ysafidni oldiga yosh er-xotinni 6 oylik chaqaloqni olib kelishadi. Qanday tarbiya qilaylik desa, qanchalik 6 oylik bo'ldi. 6 oyga kechikibsizlar. Men undan oldinroq aytgan bo'lardim. Farzandga homila davrida onasi mehr berish kerak, ota ham. Lekin eng asosiysi ona ekan. O'sha Amerika filmlarida ko'rsatgan bekor emas ekan. O'sha homilasi bilan ona gaplashish kerak ekan. Nima? U homila eshitmas ekan, ko'rmas ekan, his qilar ekan. Ularda uje allaqachon ruh qalb paydo bo'lar ekan-da. Demak, mehr muhabbat eng asosiysi va bolangiz tug'ilgandan keyin yura boshladi, emayla boshladi, ota-onaga xizmat qilishni o'rgatish kerak. Bor, mana u shippakni olib kel, piyolani olib borib qo'y, chiroqni o'chir. Ya'ni bolaga siz mehrni berdingiz, oyoqqa turg'izdingiz, katta bo'ldi, yura boshladi, gapira boshladimi, ota-onaga xizmatni o'rgatishingiz kerak. Ram bolalikdan uje o'rgatish kerak. Agar shuni o'rgatmasangiz, juda ham bir nima deydi, poyezdni qo'yib yuborasiz-da. Bir xil aytadi, 5-6 yoshgacha rossalab erkalash kerak. Mana qarang, bu ham noto'g'ri bir maqol bor. 5 yoshgacha podsho, 5 dan 15gacha quldi, 15dan keyin o'zingga qilgan. Mutlaqo noto'g'ri. 5 yoshgacha agar podsho qilib qo'ysangiz, shu bola podsho bo'lib katta bo'ladi. U nimaga o'rganadi? Faqat mana aytganim bo'ladi. Faqat mana xohishlarim ijobat bo'ladi. U bola shunaqangi erka, shunaqangi bir egoist, qaysar bo'lib chiqadi. Haligi bir mashhur bitta filmda bir qaroqchi ona aytadi. Bolangiz qaroqchi bo'lmoqchi bo'lsa, qaroqchi qilmoqchi bo'lsangiz, uni erkalang deydi. Haqiqatan qiz shunaqa bo'ladi. O'shaning uchun erkalashni me'yor bo'lish kerak. Mehr beraman deb bolani har bir aytganini qilaversangiz, bu bola egoist bo'lib chiqadi. Uni ota-onaga xizmat qilishni o'rgatish kerak. Bu yerda qarang, juda ham zo'r bitta narsa bor. Ota-onani hurmat qilishni yoshlikdan, bir yosh o'sha yarim yoshdan o'rgatib, ota-onasini hurmat qilishni o'rgansa bola, katta bo'lganda borliqqa bo'ladigan munosabati rivojlanar ekan, proyeksiya shunaqa bo'lar ekan. Bilasiz, Abdullaga, men shu onajonni bir fikrlardan, so'zlardan qandaydir farzandlardan mehr olishni istagandek his qildim. Shu balki meni yanglishayotgandir. Yo'q, to'g'ri, to'ppa-to'g'ri his qilyapsiz, lekin bilasizmi, bu borib ularning tarbiyasiga taqaladi. U tarbiyada bitta onaxon ishtirok etmaganlar. Agar ota o'sha bolani juda ham qattiq erkalatib qo'ygan bo'lsa, qarang, e'tibor qiling, ota tarafidan yo buva tarafidan erkalatilgan bola onani mensimay qo'yadi. Ona hech kim emas. Ona xizmatkor bo'lib qoladi. Chunki buva va haligi bolani otasi onaga bor choy olib kel, bor anuni qil, bolani oldida. Ya'ni ayolini xuddi xizmatkor qulga qilgan munosabat qiladi, bola shuni o'rganadi. Onani hurmati yo'q ekan. Ona o'rnida ko'rmaydi. Ona o'rnida ko'rmaydi, xizmatkor. Ana o'shaning uchun katta bo'lganda onalar qiynaladi. Kim erkalatdi so'rayman? Dadasi, buvasi rosa erkalatgandi deydi. Qalik bizada yana bitta noto'g'ri maqol. Mevasidan danaga shirin. To'g'ri chirin, lekin uni erkalab onani mavqeyini tushirvorsangiz, katta bo'lganda bola onaga quloq solmaydi, onaga mehr bermaydi, hurmat qilmaydi, xizmat qilmaydi, uylanmay ham qo'yadi. Va mana shunday insonlarni hayotingizda ko'p uchratgansiz, to'g'rimi Abdullaka? Qanday yechim bo'lishi mumkin? Deylik, xuddi shu aytganingizdek o'sha ssenariy bo'ldi. Yoshlikda. Men onalarga shunaqa tavsiya qilaman. Siz bolangizga do'st bo'ling, bolangizga dugona bo'ling. Ona ekanligingizni isbotlamang. U qabul qilmaydi. Ona sifatida sizni qabul qilmaydi. Onasiga singib ketdi o'zida, qonxonaga singib ketdi. Bu ona emas, bu xizmatkor. Endi men senga qaraganman, kiyimini yuvganman, ovqat qilib berganman deyish kerakmas, to'g'rimi? Yo'q, yo'q, katta bo'lganda bolajonim, meni tavsiyam. Bolajonim, men kuchim yetmayapti, vaqtim kelmayapti. Sen iltimos, kuching ko'p. Men aytaman, bolani ozgina maqtash kerak. Sen kuchlisan, aqllisan, baquvatsan, shustrisan va udda bironsan. Meni mashina qo'yib yubor, qilib yubor, iltimos. Ana shundagina bola sal, ya'ni ona katta ketish emas, bolaga o'zini teng qilib ko'rsatish kerak. Boshqa yo'li yo'q. Endi yana bitta yo'li bor. Men onlayn kurslar ochamanda, onalarni taklif qilamanda, onalarning qalbini o'zgartiramiz. O'sha o'tmishda bo'lgan mana bobosi erkaladi, dadasi erkaladi, buvisi men ulardan ozgina xafaman degan onaning ichidagi xafachiliklarni sug'urib olamiz, u yerga mehr muhabbat solamiz, ona o'zgaradi avvalambor. Menga juda ko'pchilik ishonmaydi. Qanaqa qilib men o'zgaraman, bola o'zgaradim. O'zgaradi azizlar. Bir kuni bir ayol bilan shunaqa seans qildi, Farg'onadan telefonda qo'rquvlarini chiqardi. Telefon orqali qo'rquvlarini chiqardik. Haligi ayol kechqurun menga telefon qilyaptiki, qishloqda o'g'lim kanikulda qishloqda yuruvdi. O'g'lida
o'g'lida qo'rquv bo'lgan, hatto hojatxonaga chiqa olmaydigan qo'rquv bo'lgan. O'sha kuni telefon qilib o'g'li aytayapti: "Aya, men bugun hojatxonaga o'zim chiqdim, qo'rquvim yo'qolib qoldi", deb. Qarang, o'zidan. Bola bilmayapti, nima uchun bo'lgan. Bola bilmaydi, yo'q, bola bilmaydi, bola faqat xabar beryapti. Bola ham uyaladi-yu endi, qo'rqadi. Qarang, hojatxonaga chiqa olmaydi, qo'rquv nimaga? Onada katta qo'rquv bo'lgan. Onaning qo'rquvini biz olib tashlavdik. Boladagi shunday onaning aura 90% bolaga ta'sir qiladi. 90%. Otaning katta 10%. Onaning aurasi haligi mehr-muhabbatga to'lgan aura, o, nariyo chekka qishloqda yurgan bolaga ta'sir qilyapti. Bola telefon qilib xabar beryapti: "Aya, men qo'rquvim ketib qoldi bugun." Haligi mijoz menga telefon qilib yig'lab rahmat aytibdi. Abdulla aka, mana shunaqa mo'jiza. Bu albatta mendan emas, bu bizani tabiatimizga borliqdan bizga berilgan shunaqa inom. Ya'ni onalarning shunchalik kuchi bor. Va aynan kuchi bor deganingizga bir narsa yodimga tushdi. Shunday bir holat bo'ldi. Farzandim xastalanib qoldi-da va bu kasallik uzoq muddat davom etdi. Sog'ayadi, tuzaladi, sog'ayadi, tuzaladi. Va shunda bir psixolog ko'rsatuvga kelganlarda: "Nega kayfiyatingiz yo'qdi? Shunday qizcham kasal bo'lib qolyapti ko'p, hech o'ziga kela olmayapti", desam: "Siz", dedilar, "onalik mehringiz bilan bolangizni tuzating", dedilar. Kuchingizni shu qadar beringki, farzandingiz oyoqqa tursin, dedilar-da. Va haqiqatan boshqacharoq, bir e'tiborliroq bo'lib unga mehr berishga harakat qildim va ishonmaysiz, endi dori-darmonlar ham albatta kor qilgandir. Bitta bari asosiy mehr. Qizcham tez tuzalib qoldi va men bundan juda ham xursand bo'ldim. Sizga yana bitta voqea aytib beraman. Kelishib voqeani reklamadan so'ng eshitamiz. Xo'p, bo'ladi. Xo'p. Aytar biz qisqa reklamadan so'ng qaytamiz. Azizlar, mana qisqa reklamani ham o'tkazib oldik. Marhamat, eshitamiz rivoyatingizni. Mana o'zimni tajribamdan aytib beraman. Xuddi shunaqa bitta kelinchak telefon qildi. Mana mana shunaqa savol-javob Telegram ilovasida so'rayapti. Men go'dak 7 oylikmi chaqaloqcha, 3 kundan beri isitmasi tushmayapti. Men aytdim: "3 kun oldin nima bo'ldi hayotingizda?" desam, ovsinimga juda qattiq xafa bo'ldim. "Bugun kechasi bilan o'tirasan-da, ovsinni kechirib chiqasan. Sani kechirdim. Sani kechirdim, senga xafa emasman, senga pretenziyam yo'q. Bo'ldi, sani kechirdim." Mana siz boyiga qilgan o'sha holatni qo'yib yuborish kerak, to'g'rimi? Siz boyiga qilgan amaliyotingizda siz mehr-muhabbatingiz konsentratsiya, diqqat e'tibor mehr-muhabbatga berdingiz, bolaga berdingiz-da. Boyiga aytdim: "Ayollarni ruhiy, ma'naviy kuch-quvvati erkaklarnikidan 3 barobar kuchli. O'shaning uchun siz bemalol bitta emas, 3-4 ta bolani ham tuzatasiz." Haligi kelinchak ertasi kuni menga telefon qilyaptiki: "Kechasi bilan o'shani kechirib chiqdim, ovsinga xafa emasman, pretenziyam yo'q, qo'yib yubordim. Kechirib chiqdim, ajoyib yangilik. Ertalab soat 5 da bolani isitmasi shunday tushdi", deydi. Mana sizga onani, ya'ni qarang, xafachilikda salbiy hissiyotga juda katta kuch sarflanadi. Ovsinimga xafa bo'ldim, u anaqa, mamnaqa ichidan qarg'ab qorlab o'tiradi-ku. Haligi bolaga beriladigan mehr-muhabbat ovsinga ketdi hammasi. Bola isitma qilib shunda ko'rsatadi. Immunitet tushib ketar ekan bolada. Nimaga? Ona mehr-muhabbatini yo'naltira olmadimi? Boshqa narsalarga, xafachilik, alamzadalik, tajovuz, nafrat, qarg'ash bo'ldi, bola kasal bo'lib berdi. Mana onalarga shuni yetkazish kerak. Onalarni ruhiy tozalanish kerak, to'g'rimi? Albatta. Ijobiy hissiyotlar, mehr-muhabbat, ikkinchisi minnatdorchilik. Mana mana shu bo'lishi kerak qalbda. Rahmat, Abdulla aka. Yana bir qo'ng'iroq egasi borlar. Assalomu alaykum. Jonli efirdasiz, marhamat. Savolingizni eshitamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xush ko'rdik jonli efirda. Marhamat. Men hurmatli psixologimizga savolim bor. Men bilan juda ham yaxshi ko'raman. Juda ham yaxshi ko'raman. Siz ham yaxshi ko'rasiz, ko'p ko'raman. Men ham sizlarni yaxshi ko'raman. Mijozlar bor, bizlar bor. Men sizga shunaqa savolim bor, deb sog'lig'im bo'yicha men bilmadim endi nima deb ayta olasizmi? Menda qo'rquv bor-da, 7 yoshdaman-da. 10 yil kurashdim depressiyam bilan, qattiq depressiya bo'lib, endi hozir oxirgi payt mana 1.5 yildan beri ko'chaga chiqa olmayman. Qo'rqamanda chiqishga, uyda o'tiraman faqat. Qo'rquvni oladigan dori bormi, nima dori, menga ayta olasiz yoki bo'lmasam sizga nomeringizni bersangiz, o'zingiz bilan alohida gaplashishim kerakmi? Nima deysiz, nima maslahat berasiz? Opajon, yoshingiz 57-dami? 57-da. A, bo'ldi. Siz bilan ishlaymiz, dori darmon bermayman. Psixologlar dori berishga haqqi yo'q. Keyin qo'rquvni yo'qotadigan dori yo'q, opa. Qo'rquvni yo'qotishga regressiv gipnoterapiya. Ya'ni shu usul bilan deyarli bitta qabuldi. 2 soat davomida sizni qo'rquvlaringiz ketqizsa bo'ladi. Bemalol. Oxirida telefon raqamlarimizni ham beramiz. Murojaat qiling. 2-3 kun oldin siz bilan kelishib, vaqtini kelishib olsak, istasangiz mani qabulimga keling, istasangiz hatto uyingizga ham borib muolaja qilib beraman.
Xo'p, mayli. Rahmat. Rahmat. Bo'ldi, aka. Albatta, hurmatli muxlis, bizni ko'rsatuv yakuniga qadar tomosha qiling va Abdulla Said Kamalovni barcha kerakli raqamlarini biz keltirib o'tamiz. Umuman olganda, mana shunday holatlar insonni quvontiradi, Abdulla aka. Umuman sizga ishonishligi to'g'rimi? Sizni bilimlaringiz kimgadir kor qilishi bu ham bir insonni yanada rag'batlantirsa kerak, to'g'rimi? Albatta, jamiyatga foyda istayotganini his qilsangiz, siz yana ham kerakli ekanligingizni bilganingizda o'zingizdan o'zingiz yana xursand bo'lasiz-da, o'zingiz yana ham ko'proq seva boshlaysiz-da. Mana mana shu narsada xalqqa xizmating tegyaptimi, foydang kor qilyaptimi bo'ldi. San demak kerakli insonsan. Hayotda haligi asosiy maqsadlardan bittasini bo'lsa ham bir bajarib o'tgan bo'lamiz. Abdulla aka, demak bizni ijtimoiy tarmoqlar orqali kuzatayotganlar bor. Mana Telegram ijtimoiy tarmoqidan bizga savol kelibdi. Yangi ish boshlamoqchiman, lekin qo'rqayapman. Hozir boshqa sohada ishlayman, lekin pishiriq tayyorlash yo'liga o'tmoqchiman. Nima qilsam bo'ladi? Qo'rquvimni qanday yengish imkoniyatim bor, debdilar. Rahmat savol uchun, uzr. Boya boshida aytdim, avvalambor o'zingizga qo'rqishga ruxsat berasiz. Va har qanday bir tadbirkorlik ish boshlayotganda 50-50-da yo bo'ladi yo bo'lmaydi. Ana shunga siz tayyor bo'lishingiz kerak. O'xshamay qolsa, sizda qo'shimcha plan bo'lsin, qo'shimcha reja. Men pishiriqni pishiraman, tayyorlayman, balki siz mijozlar tayyorlab olishingiz kerakdir. Pishiriq pishirsam, sotadigan odam topishingiz kerak, to'g'rimi? Bularni harakatini qilishingiz kerak va mabodo bu ham o'xshamay qolsa, siz buni menimcha biznes coachlar yaxshi biladi, yaxshi qiladi, haliga hisob-kitobini olishingiz kerak. Bitta pishiriqqa qancha pul yo'qotasiz yo bir kunda qancha pul yo'qotasiz? Mabodo o'xshamay qolsa, pishiriqlaringiz qolib ketsa, qancha pul yo'qotasiz? Aytaylik, o'sha 100 ming, 150 ming yo hatto 1 million pul yo'qotsangiz, o'sha pulni yo'qotishga tayyor bo'lishingiz kerak. Lekin siz qalbingiz xohlayotgan, istayotgan o'sha jarayonni bajarsangiz, 1 millionga o'sha narsa arziydimi yo'qmi, o'zingizga bir savol bering, tahlil qiling. Mayli 1 million yo'qotsam yo'qotarman, misol uchun, lekin qalbim istayotgan narsani pishirib tayyorlasangiz, hatto sota olmasangiz, siz uni qo'ni-qo'shniga, qarindoshga tarqatib yuboraman yoki bolalar uyiga bir mehribonlik qilib olib beraman deb o'ziga qaror qabul qilishingiz kerak. Ajoyib taklif. Demak, siz o'xshab ketishidan ko'ra o'xshamasligiga tayyor bo'lishingiz kerak. Qalbingizda mehr-muhabbat ko'p bo'lishi kerak edi. O'shancha bo'yatun, mehr-muhabbatingiz qancha ko'p bo'lsa, siz hayotni kutilmagan vaziyatlarini o'tish sizga osonroq bo'lar ekan. Ya'ni hayotni ramkaga solib qo'ymang. Men hozir pishiriq pishiraman, bu sotilish kerak. Sotilmasa bo'ldi, hayot tamom demang. Bo'ldi, men o'lib beraman, yotib beraman, hayotim tugadi, ma'no qolmadi demang. Ya'ni o'zini rejasiga sajda qilib qo'yish deyiladi bu Madina. O'zingizni tuzgan biznes rejangizga sajda qilib qo'ymang. O'xshamay qolish mumkinligini ehtimolini qo'yib bering. O'zingizga xato qilishga ruxsat bering. Rahmat, yashang Abdulla aka. Yana bir qo'ng'iroq egasi bor. Eshitamiz. Halo. Assalomu alaykum, marhamat. Halo. Labay, eshitamiz, gapiring. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Psixolog o'rtog'imizga savolim bor edi. Hozirgi ajrashishlarning sababi shu kelin tarafiga, kelinni onasi tarafdan bo'layotganligi ma'lum bo'lib qoldi. Hozir ko'pchilik joyda. Shunga nima maslahat berasiz? O'z qizining hayotiga aralashish bo'yicha qanday tavsiyalaringiz bor? Ular noto'g'ri ko'rsatma berish ta'sirida, boshqa ta'sirlarda hayoti buzilishiga javob ketyapti. Shunga qizni onasiga nisbatan qanday tavsiyalar bera olasiz? Shu haqdagi savolim. Rahmat savolingiz uchun, juda ham dolzarb, juda ham chuqur savol. Siz faqat qizni onasiga deyapsiz-ku, men hammaga tavsiya qilgan bo'lardim. Eng birinchi sabab bilsanglar, bizda yigitlarga qizlarni onasidanlab beradi. Menimcha juda katta xato bo'lsa kerak, haligi yigitlar ham onamni rozi qilish uchun deb ko'rsatgan qizga uylanib ketaveradi va oqibatda bilasizmi, 3ta odam baxtsizdi. Yigit ham baxtsiz, haligi qiz ham baxtsiz. Bu yerda yigitning onasi ham baxtsiz. Nimaga yoqtirmay qoladi-da? Ya'ni bu hayot umr savdosi juda ham chuqur narsa de menimcha. Yigitlarni o'ziga qo'yib berish kerak. Qizlarni o'zligi tanlasa, xuddi shu o'rinda qizlarga ham sal o'ziga tanlovini qo'yib berish kerak deb hisoblayman. Chunki juda ko'p mijozlar keladi. Mana 15-20 yil yashaganda sevgan yigitim bor edi, erga berishmadi. Sevmagan yigitimga erga berishdi, hali ham yashayman, erimni yaxshi ko'rmayman, ko'nglim yo'q. De oqibatda u bolalariga ham ta'sir qiladi. O'shaning uchun yigit qizlarga sal o'zlariga tanlov bersanglar degan tavsiya qilardim. O'zlari istagan turmush o'rtog'ini o'zligi tanlashsa,
Nimaga o'zing pichirgan oshni aylanib ham ich, o'rgilib ham ich. Va albatta onalarga tavsiya bolalarning hayotiga salkamroq aralashishni tavsiya qilardim. Lekin buni ham sababini siz bilan ko'rib chiqqanmiz bitta ko'rsatuvda. Onalarda bolalarni boqishdan boshqa loyihasi yo'q bo'lsa, ijtimoiy hayoti yo'q bo'lsa, hech qayerda ishlamasa, uyda o'tiradigan ona, uni proyekti o'sha 3 ta 4 ta bolasi. O'shani uylantirish, erga tegishda ekan hayotiga aralasha boshlaydi. Chunki boshqa ijtimoiy qiladigan ish yo'q-da ona. Jamiyatga chiqib nima bilandir band emas. Ha, o'sha o'zini loyihasi o'sha bola. Unaqa uyda o'tiradigan onalar keyin tirnon tegidan kir qidira boshlaydi. Hay, kela anuni g'alati qildi, mana bunaqa qildi, gapirsam menga g'alati qaradi. Haliga bilasizmi, shunaqa voqealar bo'ladi. Hatto o'zi tanlagan kelinni o'g'liga o'zi yomonlik boshlaydi. Haliga xotining mana bunaqa qildi. O'zi tanlab kelgan, ona o'zi tanladi. Ha, men tanlovdim, menga yoqmadi, ajrash. Senga onasi o'pmagan nom beraman deydi. Aslida, bu haligi qizning umri o'yinchoqmi bu? Haligi qiz badbaxt bo'lib ketadi-ku. To'g'ri. Bu juda ham noto'g'ri narsa-da. Yengil-yelpa qarashadi, to'g'rimi hayotga inson. Mayli agar o'g'il birga yashasang ota-ona bilan, lekin kelinni o'g'liga yomon ko'rsatmaslikka harakat qilish kerak-da. Aksincha, yaxshi tarafini ko'rsatish kerak-da. Bu hamma tarafga bog'liq, bu qizning onasiga ham, o'g'ilning onasiga ham tegishli bu. Haligi uyiga borganda qizlar onasi maslahat berib qoladi. Ering mana qadi, ering mana qadi. Ya'ni kelinni yoki yovni yomonlashdan o'zingizlarni tiyinglar va umuman olganda bu qoralash. Odamlarni qoralab yashab bir yaxshi muvaffaqiyatga, omadga, baxtga erish. Abdulaka, mana shu vaziyatda deylik, o'sha uchburchak ichida turgan erkakni bir holatini imkon bo'lsa tasvirlab bering. Deylik, ona kelinidan shikoyat qiladi, o'g'liga aytadi. Ayoli onasidan shikoyat qilib turmush o'rtog'iga aytadi. Endi qarang, uni holati qanday bo'ladi? Psixologik holati. Bunaqa erkakka juda qiyin. Misol uchun men aytgan bo'lardim, u yoq ham, bu yoqni ham yonini olib, ya'ni shu tarozi bo'l, tarozibon bo'l deyshat, lekin bu darro jahl chiqib, uni so'kib, buni urib, to'polon qilib, onaga jahl qilib una qilish kerak emas, sal arqonni uzun tashlash kerak. Bu ayollarga xos narsa-da, ozgina mayda gapli ayollarga xos. Erkak sal uzoqroq tashlash kerak. Ha, onam shunaqa dedilar. Xo'p, sabr qil. Yoki ona shunaqa dedi. Xo'p, bo'ladi ona, men gaplashib qo'yaman keliningiz bilan. Haqiqatan kelin bilan gaplashgan holatda sal hurmat qilishing kerak. Oila kerak bo'lsa, albatta o'sha erkak o'sha kelinni hali o'zi hurmat qilib qoldirmoqchi bo'lsa, agar boyiga aytganimdek, mehr muhabbatsiz uylangan bo'lsa, ona tanlab bergan bo'lsa, erkak nima qiladi? Darrov kiradi, kelinga tajovuz o'tkazadi. Yo so'kadi, yo haqorat qilib, yo ura boshlaydi-da. Tushunyapsizmi? Yana o'sha mehr muhabbatga taqalvoti. Erkakka juda ham qiyin bo'ladi bu yerda. Ikkita olovni o'rtasida qolib ketadi. O'shaning uchun albatta og'ir bosiq bo'lishni o'rganish kerak. Ayollarni psixologiyasini, ruhiyatini sal bilish kerak. Ayollar ozginagina mayda gapligini hisobga olish kerak. Demak, ba'zi holatlarda erkaklar ham ayyoroq birozgina ayyorroq, donoroq bo'lishlari zarur. Haligi Latifa bekor emas, Madina haligi aytadi-yu, men otaxon necha yil yashadi? Za 50 yildan beri yashayapman deydi. Ha, nima qilardingiz urush janjal bo'lsa? Shunda kastimni yelkamga olaman-da, chiqib ketaman deydi. Xo'p, o'shandan keyin nima bo'ldi uyda desa, bilmadim, hali qaytmadim deydi. Rahmat. Latifa-yu, lekin bu achchiq haqiqatimiz edi. To'g'ri, to'g'ri. Bizda yana bir qo'ng'iroq bor, eshitamiz, marhamat. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xush ko'rdik jon efirda. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Eshitamiz. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar, opajon? Rahmat. Men 2020 yil ayolimni o'rtamiz ota-onam oldimizda yurdilar, kanchim payt edi. Unda ota-onam akamni uyida bo'lgan paytda urush ko'p bo'lib o'rgani sababli taloq berib men ayolimni chiqarib yubordim. Men hozir kvartiraga kirib keldim, sizlarni ko'rib men shu qaynonamdan, onamdan, ayolimdan shu kechirim so'rash maqsadida sizlarga telefon qildim. Savol nimadan iborat? Savolingizni bersangiz, marhamat. Nima muammo? Aynan savolni bering. Savolimda o'zi javob topdim aytmendaligini. Savol berish bilan nimasi yo'q-da. O'sha sizlarni ko'rdim, nozim, men savolda ayb aslida kimligini bilib bo'ldim-da.
Rahmat, rahmat. Abdulla aka qarang, 2000-yildan beri qaynonamdan, ayolimdan, onamdan chin qalbimdan kechirim so'rashni xohlayman. Mart erkaklarimiz ham bor. Kechirim so'rashni xohlayaptilar, lekin qadam bosolmayapti. Men qalbimdan men kechirim so'rayman. Men nohaqlik qilgan bo'lsam. Bizani efir orqali kechirim so'rayaptilar. To'g'ri tushundimmi? 2020-yilda janjal bo'lgan va ayollarga taloq bergan ekanlar. Yashang barakalla, mardligingizga qoyil. Shunchalik agar hozir ruhingizni yig'ib, shunchalik irodangizni qo'lga olib, ularning gapiga kirib shu. Men bitta narsani bilaman, hozir sizlarni ko'rsatuvlaringizni qaynonam ham, onam ayolim ham uchalasi ham ko'rayotgandan men 200% javob beraman. O'shalar meni kechirishini so'rayman. Bo'ldi, bo'ldi, tushundim. Hurmatli onaxon, hurmatli kelin, mana kuyoviz, eriz, turmush o'rtog'ingiz sizlardan kechirim so'rayapti. Menimcha ovozlaridan tanigan bo'lsangiz kerak. Ismingiz kim? Uzr so'raymiz. Ismingiz kim? Agar ayta olsalar. Afsus, aloqa uzilib. Mayli, kechirim so'raldi. O'ylaymizki, o'sha kechirim so'rayotgan odamlarga bu kechirim so'rash yetib bordi deb o'ylaymiz va sizlarning qo'lingizda bu oila qaytib tiklanishi yoki tiklanmasligi inson o'z xatosini anglab kechirim so'rayapti. Bilasizmi, mana shu juda katta narsa ekan-da, haligi kibr haqida gapirdik-a, kibr qachon kechirilmas ekan? Inson o'zini xatosini bilib turib, men kechirim so'ramayman, bari kechirmaydi deb. Agar biroq uchun xulosa chiqarib qo'ysa, bunaqa odamlar haqiqatdan kechirilmas ekan, hayoti juda ham raso bo'lib ketadi. Lekin agar inson o'zini xatosini bilib, men kechirim so'rayapman desa, bu yo'l taraf kechirish kerak ekan-da. Endi kechirish kerak degani to'g'ri, bitta narsa bor bu yerda. Kechirsa bo'ladi va boshqa yashamayman deyishga ularning haqqi bor. Mana mana shunaqa narsa bor psixologiyada. Ha. Chunki qalblarda nafrat saqlamasdan men seni kechirdim, sendan roziman, senga pretenziyam yo'q, lekin sen bilan boshqa yashashni istamayapman. Chunki tanlov hozir ularda. Shuning uchun tanlovni sizlarga beramiz azizlar. Lekin bilasizmi Abdulla aka, tan olish ham bu mardlik ishi deb hisoblayman, chunki hamma ham bunday ayniqsa jonli efirda o'z aybini bu qadar tan olib yashang barakalla uzr so'ra olmaydi, to'g'rimi? Rahmat. Oxirgi telefon qatnashchimizga minnatdorchilik bildiramiz. So'nggi qo'ng'iroq egasi bor ekan, eshitamiz. So'nggisi. Omadli qo'ng'iroq egasi. Assalomu alaykum, xush ko'rdik. Assalomu alaykum, xayrli kech. Savolim bor edi. Mana hozir o'g'limizni 24-25 ga kiryapti, uylantirishimiz kerak. Biz hozir shunaqangi reja qilyapmizki, uylantirib kelin kuyovni alohida qilib qo'ymoqchimiz, deb bo'lay, alohida uyga chiqarmoqchimiz, qaynona qaynota bilan yashamaydigan qilib. Lekin ko'pchilik qarindoshlar aytishyaptiki, bunaqa narsa to'g'ri emas, ertaga kelin tarqayib ketadi, uni qattiq ushlamay qolasiz, o'zingiz bilan yashash kerak deyishyapti. Shunga qanaqa maslahat berasiz? Qaynona kelin birga yashagani yaxshimi yoki alohida? Biz o'zi alohida xohlayapmiz, deb. Uyda kelinchak bormi? Yana kelining yo'q, kelin yo'q, yo'q kelin yo'q. Siz necha yoshdasiz? 45. 45. Yosh ekansiz. Rahmat savol uchun. Javobni teleekranlarimiz orqali kuzatishingiz mumkin. Rahmat savolingiz uchun. Men siz tarafman. Alohida yashatish kerak. Kelin kuyovni alohida yashatish kerak. Ayniqsa yosh qancha yosh bo'lsa, chunki u kelin hali eriga yoqishni o'rganish kerak. Ovqatlarni to'g'ri qilish, kirlarni to'g'ri yuvish, ya'ni nima deydi, anu turmush o'chog'ini to'g'ri boshqarishni hali o'rganish kerak-da. O'shaning uchun alohida yashash kerak. Men ham xuddi shu fikrdaman. Muhimi munosabatlar, to'g'rimi? Muhimi bu yerda bolani baxtli bo'lishi. Ya'ni mana onaxon telefon qilyaptilar. Muhimi sizni o'g'lingiz o'zini baxtli his qilishi. Haligi kelin to'g'ri choy uzatdimi, ertalab turib sipirdimi, sipirmadimi? Bular haligi bitovoy problema deydi-yu, kundalik bu muammo, maishiy muammolar. Shular oqibatida agar o'g'lingiz baxtsiz bo'lib qolsa bu chatoq. Ana endi alohida yashashsa, ular yoshlar o'zligi bir-biriga til topib ketadi, o'rganib bir-biriga, ana ruschada pritirka deydi, bir-birini nima deydi, ehtiyojlarini qondira olsa ular. Tushunyapsizmi? Ya'ni kelinga talab sal kamayadi, bir uch barobar kamayadi. Uyda bo'lsa qaynona qaynota hammani qo'yini olish kerak. O'shaning uchun siz mening uchun to'g'ri qaror qabul qilgansiz. Va qarang, Abdulla aka, mana shunday holatda umuman olganda qarindosh urug'ni gapini eshitmaslik uchun qanchalik inson irodali, kuchli va mustaqil bo'lish kerak. Ularga xo'p deyish kerak-da, o'zingiz bilganingizni qilasiz. Qarindoshlar bilan munosabatlarni buzmang. Yo'q, yo'q, yo'q. Sen noto'g'ri aytyapsan deb o'zingizni to'g'riligingizni, haqligingizni isbotlab o'tirmang. Xo'p, bular to'g'ri aytyapsiz deysiz-da, bolani alohida kelin bilan chiqarasiz. Chunki siz uchun o'g'lingizning baxti muhim.
kelinni qo'lga o'sha buni qattiq siqib qonni ichish emas, bolani baxti muhim. Rahmat kattakon azizlar. Bu Taskin tili loyihasi edi. Biz miriqib suhbatlashdik. Men nazarimda tomoshabinlarimiz ham o'zlari uchun kerakli bo'lgan savollarga javob olishdi. Azizlar, teleekranlaringizda demak 10 yillik tajribaga ega bo'lgan Abdulla Saidkamolovni telefon raqamlarini biz qoldiramiz va barcha ijtimoiy tarmoqdagi sahifalarni ham. Demak, yana bir kere eslatib o'tamiz. 90 kodi bilan 962 46 26 va 97 kodi bilan 729 46 26. Albatta, yozib oling va murojaat qiling. Muhimi ko'ngil xotirjamligi, ruhning tozaligi. To'g'rimi? Rahmat, to'g'ri. Bugungi xulosalaringiz, bugungi efirdan, Abdulla aka. Men hamyurtlarimizning qalblariga bir mehr-muhabbat tilagan bo'lardim, azizlar. Muhimi xotirjamlik, to'g'ri aytayapsiz, ko'ngil xotirjamligi faqat qalbda mehr-muhabbat bir nima deydi anu, juda ham ko'p bo'lsa-da, mehr-muhabbat bo'linglar, sevgi bo'linglar. Qalbingizdan mehr-muhabbat xuddi bir buloqdan chiqqan zilol suvdek tarqalib tursin. Borliqqa, o'zingizga, atrofdagilarga faqat mehr-muhabbat bizani qutqarar ekan. Ya'ni hozirgi bo'layotgan muammolar, urushlar, yo'qchilik, qarzdorlik, kreditlar, hamma balolarga bitta javob bo'lar ekan. Qalbingizda mehr-muhabbat bo'lsa, ana shunda atrofingizda ham bir sokinlik, xotirjamlik bo'lar ekan. Muhimi hech bo'lmasa kulib tabassum bilan yuraylik, to'g'rimi? Shundagina ishlarimiz ham yaxshi bo'ladi. Mehr berishning eng oson yo'li ham shu bo'lsa kerak. Azizlar, bizni tomosha qilganingiz uchun rahmat. Abdulla aka, sizga alohida minnatdorchilik bildiramiz. Yana kutamiz ko'rsatuvimizda. Salomat bo'ling, jonli efirlarimizni kuzating. Sog' bo'ling.